O'sha trekkerimiz ana farasi bo'ldi. Voy, suvga to'lib ketgan, bularni ko'ryapsiz. Kontrollerlar yaxshi, buni yon tomonida ekan. Okey, vaqtiroq kelganlar. Faqat bitta nosi bor. Anti kontakti bor. Tak, hozirdan ko'rdinglar. Korroziya bo'lib ketgan. Значит, bu ancha oldindan beri kirgan bo'lgan. Eng qizig'i nima aytayim? Mana bu yerda singan joyi bo'lgan ekan, o'magan olib qo'ydim. Tak, bu yerda bundoq qilamiz. Yo'da singan joyi bo'lgan ekan. Mana shu to'g'ri svetrga tushib tushgan ekan, ya'ni kontroller bu to'zida katta to'k yuradi. Bu qo'yilganda udar bo'lib ketgan, mana shu udar hisobiga mana bu singan. Imami ham qishayib qo'ygan, pastga ochilib qolgan ekan. Qisqasi kim o'shani hisobiga kontroller kontrol qilmoq. Svetrga platasi повреждение olgan. Повреждение bo'lgan ekan. Yaxshi kontrollerlarga ishlamay qilmagan. Hozircha xudo xohlasa. Keyinchalik ham xudo xohlasa ishlamay qilmaydi degan umiddamiz. Faqat hozircha hammasi joyida. Fara ochib bo'lmay qilindi. Buni ham ikki xili bor ekan. O'tgan safar bilet qo'yganimizda fara ochilmagan edi. Bunisi uje ochildi. Siz bilmaysiz, har xil faralarni ko'rar ekansizlar. Pulga yarasha.